tushunardia tushunmadim faqat bitta qur'on beramiz ovoz lekin hopmadiada ham o bu narsa o'zbekistonda juda ko'p bo'ladi sadaqa so'rab keladisaqa oshanaqa sadaqa be hop alloh taolo qur'oni karimda degan so'rovchiga jerkima degan so'rovchini jerkima qur'onda so'rovchi kelsa unga bo'lsa beringu bermasangiz unga bor ket yo'qol tur demang degan bu bir ikkinchidan haqiqiy miskin bo'lsa imkon bo'lsa berish kerak quruq ketmasin chunki biz ham o'zimiz ham soilmiz o'zimiz ham har kuni qo'limizni ko'tarib ollohdan nimadir so'rayapmiz bizni duoyimizni ijobat qilishini xohlasak bizdan so'raganga biz ham berishimiz kerak yer yuzidagilarga rahm qilinglar alloh sizlarga rahm qiladi degan hadis bor kim rahm qilmasa rahm qilinmaydi unga kim kechirmasa kechirilmaydi kim bermasa unga ham berilmaydi bu bir ikkinchidan endi odat qilib olganlar bor mana yani bizda asosan a o'shani uyga borsangiz sizdan mandan boin kasb qilib olgan unaqalarga berish joiz emas nimaga siz buni qo'llab quvvatlayapsiz yangi bitta shirkatga asos solyapsiz joizmi ularga bermagan afzal lekin e, bermaslik odamga yoqadida tavsiya qilsangiz aslida biz berish yoqadigan odamga aylanishimiz kerak Uşan berishni lazzati bor o'shani uchun o'shanaqangi odamlarga bermaslik kerak deb bermaslikni odat qilib olmaslik kerak раз unga bermadingizmi a kasb qilib oldi deb mahallangizda bitta xonadonni tanlab oling do'stlaringizdan bir kishini tanlab oling yaqin atrofdan kimgadir bir yetimni bevana oilani hisobga olib qo'ying har haftada sadaqangiz bo'lsin payg'ambar alayhissalotu vassalom bir kuni namozdan keyin aytdilarki bugun kim sadaqat qildi hamma jim abu bakr chiqib man dedi bugun kim kechqurun tahajjud o'qidi hamma jim abu bakr man dedilar bugun kim bemor kasal borib ziyorat qilmay hamma jim abu bakr man dedi bugun kim ikkita urushganni yarashtirdi hamma jim abu bakr man dedi shu ishlarni bir kunda jamlagan odam jannatning sakkizta eshigini xohlagandan kiradi dedilar abu bakr bakar mansan o'shalarda man, dedilar ya'ni odat bo'lishi kerak shunaqa o'rtoqlarim bor berib maza qiladi berishni mazasini tuyib qolganingizdan ko'ra boshqacha u bergan sari har hardeb beraversangiz olloh bilan musobaqa qilayotganga o'xshaysiz olloh yutadi sizni shunaqa berib beriyuboradi berib olmaysiz beradigan joyini lekin bilish kerak pulni topish hammani qo'lidan keladi sarflash aqllilarni qo'lidan keladi pulni ahmoq ham topadi aytib qo'yay chunki pulni siz topmaysizda asli olloh beradi pulni aqlli sarflaydi joyiga sarflaydi ham dunyosi ham oxiratiga sarflaydi o'shanin uchun odat e, qilib qo'yish kerak o'shanda ana narsalar ko'rinmaydi ko'zingizga qizg'anda b ba'zi odamlar mandan so'raydi o'zi boy katta katta zavodlari bor qor aka shu deydi payshanba kuni bitta qo'y so'yib ehson qiliybormikin deb qo'yadi <laughs> u qo'y so'ysa uni chipin chaqqancha bo'lmaydi uni man aytaman yo'sa yu, buni yuzta qo'y so'yishingiz keraku har payshanba odam ehson qilganda berganda o'sha maza qiladigan miqdor bo'lishi kerak bir joydan bir narsa chiqib ketgani bilinishi kerak ana buni payg'ambar alayhissalom ta'lim bergan sahobalar ya'ni shu darajada dunyoni o'ynatishardiki qo'llarini ushini ushlab qalbiga kirmagan ularni bitta ehsoni bilan bitta sadaqasi bilan hazrati usmon roziyallohu anhu tabu g'azotida pulga ehtiyoj tug'ilib qoldida payg'ambar alayhissalom alloh ulida sadaqa qilinglar dedi shunda usmon roziyallohu anhu ming dirham pul olib kelganlar ming dirham olib kelib payg'ambar alayhissalomni oldiga tashlaganlarida etaklariga olib shaqirr shuqur tilla ekanda shaqirur shuqur aylantirib aylantirib bugungi kundan keyin usmon nima qilsa qilaversin baribir jannatga kiradi deganlar usmon roziyallohu anhuni ishini qarang berish odat bo'lishi kerak musulmonlarda berish vazifa bo'lishi kerak biz besh vaqt namozni o'zi bilan ketdik emas berish ham ibodat zakotni bekorga qo'shmadi alloh taolo hadrati abdurahmon ibn af to'rt ming olib kelganlar bir sahoba to'rt donani xurmo olib kelgan berish hadrati usmon uch e, yuz umar roziyallohu anhu uch yuz oqi olib kelgan masjid musobaqa maydoniga aylanib ketgan man beraman man beraman ah, man beraman berganlar mazza qilyapti puli yo'qlar yig'lagan bitta sahoba bor mana shu rivoyatdan boshqa joyda nomini ko'rmadim shu sahobani ulbat ibn zayd ulbat ibn zayd sahoba bir tiyin puli <laughs> yo'q ekan masjiddagi musobaqani ko'rib odamlarni berganini ko'rib beray desa hech narsasi yo'q uyga borib yig'lagan keyin turib duo qilgan ollohim hamma beryapti hammada bor manda hech narsa yo'q allohim mandan ham i so'rasang manga nisbatan qilingan turli ozorlar manga qilingan tuhmatlar manga qilingan noto'g'ri ishlarni hammasini kechir deb alloh man o'zimni berdim shu yo'lga qabul qil degan ertalab bog'dodga borgan payg'ambar alayhissalom bomg'dodni o'qib bo'lganlaridan keyin odamlarga yuzlanib a bugun kechqurun kim ehson qildi deganlar hamma jin kim ehson qildi hamma jin uch marta so'raganlar hech kim turmagan degan o'rningdandegan <laughs> <türk> bugun seni sadoqotingni olloh qabul qildi degan yani bir tiyin puli yo'q ya'ni berish lazzati berishni mukofotini ko'rgan sahobalar berish vazifasini zimmaga qo'yishimiz kerak kerakimkoniyatingiz bor <laughs> lekin umr ost topgan mablag'ingizni agar berib berolmasangiz begonalarni qo'liga tushadi uyingizga ellik yil yuz yildan keyin boshqa begona odamlar kirib oladi topgan mablag'ingizni hammasi birovlarni qo'lida aylanadi berib olish kerak qib qoih kerak kib qolish kerak keldingiz mana kelgan kuningiz kecha kelgandek bugun ketasiz bu ish dunyoni ishi ham shunaqa u bitta ko'chada sadaqa solab yurgan bir kichkina yuz so'm ikki ming so'm ming so'm pulni so'rash saviyasiga tushmasligimiz kerak katta ishlarni qilishimiz kerak katta katta ishlarni uni uchun mablag'ga ehtiyoj bor kadr yetishtirishimiz kerak ulamolarni yetishtirishimiz kerak jannatda olim bilan boy yonma yon o'tirib qorar ekan olim aytar ekanki siz kiring jannatga derkan boy aytar ekanki yo'q siz birinchi kiring derkan ikkalasiga ham jannatga kirishga ruxsat shunda alloh taolo o'zi biladi so'rarkan nimaga bir biringlarga taklif qilyapsizlar desa olim aytar ekanki mana shu boy bo'lmasa men olim bo'lolmasdim kitob o'qidim ilm o'qidim shu meni holatimga ehson qildi xayr qildi domlalarni ustozlarni kitoblarini shu odam oldi shu sababli olim bo'ldim o'shaning uchun bu haqda derkan desa boydan so'rasa boy aytar ekanki shu sadaqot qilsang jannatga kirasan degan gapni shu olim o'rgatdi manga shuning uchun bu kirsin birinchi dergan ki, alloh taolo olimga kirar ekan boy ergasharkan orqasidan alloh taolo hammamizni jannatda ham diydorlashtirsin inshaalloh bu ulug' diyorlarda muqaddas dargohlarda yani, suhbatlarimiz yana e, bo'lishligini alloh nasib qilsin manfaat oladigan insonlardan bo'lishimizn alloh nasib qilsin